Грыжа ni davolash. 1, 2, 3, 4. Akamiz oldindan keladilar. Bitta o'zlaridan so'raymiz. Bemorimiz qachon keluvdingiz birinchi marta? Birinchi marta 2 yil avval. 2 yil oldin qatida og'riq bo'lgan edi. Shu chap tomonim, orqa tarafdan, oyoqdan, bo'ksadan oyoqqa berardi og'riq. O'shandan keyin 2 yil bezovta qilmadimi? Yo'q, 2 yil yaxshi yurdim. Bemalol yurdingiz. Bemalol yurib, yaxshi yurdim. Keyin nimadir og'riqlar bo'ldi, hozir profilaktikadasiz. Bu ham oldingidan yaxshi, a? Bu ham yaxshi. Man uchinchi marta keldim, yaxshi, birinchi kelgan holimdan yaxshi hozir ancha. Ko'z tegmasin, yurib, велик lar haydab, тренировка lar qilyapsiz, a? Qilyapmiz hammasini. Gap bo'lishi mumkin emas. Tavsiya qilasizmi? Tavsiya qilaman. Qaysi viloyat edi? Olmaliq shahar. Olmaliq, Toshkent viloyati Olmaliqdan akam. Olmaliq demoqchi edim, esimdan chiqib qolgan bo'lsa-chi deb. Demak, akamga o'xshab Toshkent viloyatidan bo'lganlar laykka bosing, bemalol kelishingiz mumkin. Akam 2 yil zo'r yurganlar, грыжа og'rigandan 2 yil zo'r yursangiz ham bu katta natija. Katta rahmat. Xonaga kirib olasiz. Sog' bo'lingizlar, rahmat. Hop, ovqat, yotoq muolaja hammasi ichida, kelib davolanishingiz mumkin.